Yomon shart bermadimi? Aka, eshak qilmang aka, eshak qilmang aka. Bitta eshak sikib katta bo'lgansan-ku, tur, katta bajar. Xo'si, Xo'si, urush boshlama. Kameraga yurib kelasan, to'rtta oyoqda. Odina bizni kutyaptimikin deysan. Давай. Bo'l, 10 marta. Ta Rashid yurib kelib, Aka, eshak demasin, eshak demasin. Eshak demasin. Eshak zoti nima bu multikda? Rashid, Xusi, Заебал Shart qildingiz berdinglar. Abdurahmon aka, ha? Xusi, Rashid sa eshak ketdikmi, Odinani ko'rib kelamiz deysan. Xusi, san telefonni to'g'riga qo'yasan, to'rtta oyoqda yurib kelasan de. Odina bizni kutyaptimi deysan, ikkita tishingni ko'rsat. Bo'l. Коробка yur, Odinani ko'rib kelamiz, коробка. Коробка emas. Ha? Eshak. Eshak, ha? Простыня sidan ko'ra futbolkasi yaxshiroq edi uni. Belingga narsa tasha, egarga o'xshab sochini tashlab ol belingga. Uzunasiga tashlaysan. 10 yildan beri bitta amlattasi bor, shundan boshqa ko'rpasi yo'q buni ham. Belingga tashlab ol. Belingga, belingga. Ha, egarga o'xshat. Qancha? Ha, shunday. Ketdi, rakim tur. Bitta 10 marta keyin Samolyot, samolyot. batilla. Uzoqdan yurib kel. Men nima deyman, Abdurahmon aka? Husayn, san tez yurib kelasan, Rashid, san mana bunaqa uzoqqa qo'y kamera, Rashid. San mana bunaqa yurib kelasan. Eshak ketdikmi, Odinani ko'rib kelamiz desa, Husayn tez yurib keladi. Odina bizni kutyaptimi deydi, kameraga yaqin qilib. Ha. Yo'q. Ketdi Rashid. 10 marta. Eshak yur, Odinani ko'rib kelamiz. Odina bizni kutyapti. O dalga san bunaqa. Yo'q. Odina bizni kutyaptimi deyapsiz? Ne? Eshak, yur, Odinani ko'rib kelamiz. Odina bizni kutyapti, ketdik. Kutyaptimi edi savol ber. Odina bizni kutyaptimikin? Rashid, mamlakatda. Eshak yur, Odinani ko'rib kelamiz. Seni minib boraymi yo yonimda olib boraymi degan. Yo, jo'ramni bilmayman men.